tarix hujum yuz bergan payt ta'lim markazi tashqarisidagi tor ko'cha gavjum bo'lgan. Talabalar qo'rquv, vahima va dahshat ichida qolishgan. Ko'plar 18 yashar Farid kabi kelasi yilgi kirish imtihonlariga tayyorlanayotgan bo'lgan. Kuchli portlash ovozini eshitgan paytim men markaz tomon yurib ketayotgan edim. Behush yiqildim. Ko'zimni ochganimda sinfdoshlarim va do'stlarimni yaralangan holda yerda yotganlarini ko'rdim. Voqea joyida darsliklar va shisha siniqlari sochilib yotibdi. Intihoriy hujumchi bu yo'lakchadan kelib, darvozadan bilim markaziga kirishga uringan. Ammo qo'riqchilar unga xalaqit berishgan va u o'zini portlatgan. Bu yerda hali ham bam parchalari va devordagi portlashdan qolgan izlarni ko'rish mumkin. Hududda asosan shiyalar istiqomat qilishadi. Ular Doish tarafidan ko'p marta nishonga olingan. Ammo bu yerdagilar bo'yin egmoqchi emas. Men o'zimni xavfsiz his qilmayman, ammo taslim ham bo'lmayman. Tolibon va Doish qurol bilan jang qilayotgan bo'lsa, men daftar qalamim va bilimim bilan kurashaman. O'tgan bir necha hafta ichida mamlakatda asosan afg'on hukumati va Tolibon o'rtasida zo'ravonliklar kuchaydi. Sulh muzokaralari boshlangan, biroq boshi berk ko'chada turgandik. Doish Tolibondan ko'ra ancha kuchsiz va sulh muzokaralari tarkibida ham emas. Ammo hamon halokatli hujumlarni amalga oshirmoqda. Kuni kecha oxirgi vahshiylikning yosh qurbonlari tuproqqa topshirildi. Janozaga kelganlardan biri qog'ozga oddiy bir savolni bitib olgan. Mening gunohim nima edi?